Sergey Lavrov qo'shiqchi da. Rossiyalik qo'shiqchi. Rus yozuvchisi shekilli. Sergey Lavrov. Eshitganman. Kim bo'lishi mumkin? Nomi tanish, prosta esim kelmayapti to'g'ri. Sergey Lavrov. Tashqi ishlar vaziri Rossiyanik. Mana G'afur G'ulom aytgan-ku, rus mani og'am bo'lar degan. Masalan, hamisha men ijobiy ma'noda qarayman. Rossiya bilan O'zbekiston xuddi aka-ukadek misol bo'ladi. Chunki biz Rossiyadan hech qachon yomonlik ko'rmaganmiz. Rossiya baribir O'zbekistonga do'st bo'ladi. Rivojlangan davlatlar bilan aloqalarimiz yaxshi bo'lishi menimcha hozirgi dunyo darajasidagi xohlagan bir davlatni rivojlangan sohalarni O'zbekiston kirishiga biz qarshi emasmiz. Biz tarafdorimiz. Ulardan o'rnak olib, ular bilan raqobatbardosh kadrlarni tayyorlashimiz kerak. Ular bilan tenglashishimiz kerak. Yaqin, hozircha yana bundan ham yaqinroq bo'lsa yaxshi bo'ladi bizlar uchun, xalqimiz uchun ham. Endi qaysi ma'noda bunoq texnika sohasida ham biznes, mana shu sohada ham ancha yaxshi bo'ladi. Juda ko'p foydali tomonlar bor. Bizlar qancha xalqimiz Rossiyada ishlab yuribdi, millionlab. Ustachilik va hokazo qilib o'zining rizqini terib yuribdi. Yaxshi bo'ladi-da ish qilib. Endi Rossiya ham bizani qo'shni davlat bunda olganda, lekin yaqin bo'lish kerak bir-biriga nisbatan, chunki nimaga deganda Prezident Vladimir Vladimirovich Putin bizani birinchi prezidentimizni o'zini ustozdek biladi. Shuning uchun mana fikrimcha shu. Faqat shu sababli. Endi birinchi sababi shu. Endi siyosiy jihatdan ham bir-biriga ikkita mamlakat bir-biriga do'stdi. Fizika, kimyo texnologiyalari bo'yicha, nanotexnologiya bo'yicha, ilm fan bo'yicha shu sohalar asosiy shu. Men Rossiya O'zbekistonga, O'zbekiston bilan ittifoq bo'lsa, ham fikr bo'lsa, men bu tash nima deydi, nima sohasi, biznes sohasida ham, savdo-sotiq sohasida ham birga ish qilsa ijobiy bo'ladi. Foydasi bor, albatta, kimgadir, masalan, oddiy mana chekka qishloqda yurgan o'qimagan u xalq, qo'lida diplomi yo'q masalan, ertaga bironta bir tashkilotda ishlay olmaydi. Kattaroq oylik olishni xohlaydi, lekin qo'lda bironta hujjat yo'q. Keyin borib ishlaydi. To'g'ri, og'ir ish qiladi, stroyka, duradgorlik va hokazo ishlab o'shalarga foydasi tegyapti. Iqtisodni ancha ko'taryapti. Masalan, biron-bir ishlab chiqarish jihatdanmi yoki da siyosiy jihatdan yoki da biron-bir narsalarni bir-biriga eksport qilishni jihatdan misol uchun ham shunaqa. Yo'q. Chunki nima deydi, ichki dushman hamma joyda ham bor bo'ladi. Bu hammani fikri har xil. Hech qachon unaqa bo'lmagan, bo'g'ilam bo'lmagan, bundan keyin bo'lmaydi. Faqat to'g'ri obyektiv qarash kerak. Hamma narsaga to'g'ri ko'z bilan qarash kerak. Daxil qilishlik endi sizga to'chni aytishim qiyinroq, lekin hozirgi vaqtda Rossiya hamma vaqt yaxshilik qilgan. O'zbek xalqi ham javob qilib yaxshilik qilgan. Birodarlik bor. Hammasi. Shuning uchun ko'p mana hozir investitsiya kirib kelyapti Rossiyadan. Boshqa davlatlardan O'zbekistonga investitsiyada nima deb yangi texnologiya olib kelyapti. Pul beryapti, boshqa qilyapti. Kelajagi ikkita davlatda porloq, yaxshi. Har bir davlatni o'ziga bog'liq mustaqilligini saqlab qolishi va mustaqillikni qo'ldan chiqarishi. Sababi biz o'zimizni shuning darajada agar shunga mustaqillikka mos qilib tarbiyalab voyaga yetkazsak yoshlarimizni hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Masalan, xohlab turibmiz qanaqa davlatlar mustaqil necha yillardan beri, lekin tinch davlat tinch emas. Aholisi qo'rqib yashaydi kechqurunlari. Bizda xudoga shukr unaqa emas. To'g'risi, ja unchalik man chuqurlashib keta olmayman. U darajada ma'lumotga ega emasman. Atom stansiyasi va hokazo, u mudofaa qurolli kuchlar u temaga menimcha kirmaganimiz ma'qul siyosatga. Menimcha yo'q, qanaqa qilmaydi, aql qilmaydi menimcha. Chunki nimaga deganda O'zbekiston mustaqil bo'lib bo'lgan, keyin ancha kuchli davlat.
anchayin kuchli davlat. Endi O'zbekiston ehtiyojlari qanaqa? Shundan kelib chiqish kerak. O'zbekiston hozir demokratik islohotlarga muhtoj. O'zbekiston zamonaviy bozor iqtisodiyot barpo etilishiga muhtoj. Zamonaviy tiniq huquq korrupsiyaga qarshi turadigan tizim barpo etilishiga muhtoj. Raqobatli iqtisodiyot paydo bo'lishiga muhtoj. Fan, ta'lim, ilm shuni rivoji O'zbekiston uchun juda katta muhim strategik maqsad va yuqori texnologiyalar. Hozirgi zamonaviy dunyo o'zgaryapti. Mana neft asosidagi iqtisodiyot o'zgaryapti. Ekologik texnologiyalar va shunga o'xshash zamonaviy yangi avlod texnologiyalariga muhtoj O'zbekiston. Shundan kelib chiqsak, Rossiya shu ehtiyojlarga qanaqadir bir aloqasi bormi va O'zbekistonni shu chanqovlarini, ehtiyojlarini qoniqtira oladimi yo'qmi degan savolga biz bitta javob beramiz: yo'q. Chunki zamonaviy Rossiya bu Xitoyni, Yevropani xomashyo hududi. Zamonaviy Rossiyada ta'lim tizimi o'lib bo'lgan. Bu uchun bu haqida juda ko'p Rossiyani hatto rasmiy doiralari gapirishyapti. Yuqori texnologik nuqtai nazardan Rossiya iqtisodiyoti yuqori texnologik iqtisodiyot emas. O'zbekiston aynan shu 20 yil ichida to'plangan muammolar, o'sha muammolarni 3 yil ichida hozir yechimi topilmagani aynan O'zbekiston uchun katta bosim bo'lyapti. O'zbekistonni O'zbekiston uchun bir salbiy dahshatli chaqiriq bo'lib turibdi. Demak, albatta, bu shu nuqtai nazaridan siz nimani kutyapsiz Rossiyadan degan savol berasiz oldin. Shu kutayotgan narsalaringiz Rossiyadan bormi yo'qmi? Yo'q, albatta, shuning uchun yaqinlashish, yaqin bo'lish uchun obyektiv asoslar yo'q. Agar yaqinlashish kerak emas deb o'ylaydigan bo'lsangiz, O'zbekiston uchun strategik hamkor sifatida qanday muqobil davlatlar bor Rossiyadan boshqa? Endi albatta, birinchi o'chirda qo'shni mamlakatlar, chunki qo'shni mamlakatlar bilan biz aloqalarni tiniq, yaxshi qilishimiz kerak. Bu degani qo'shni mamlakatlar bilan muammolar bo'lmaydi degani emas, chunki ular o'zlari ham juda ham o'ziga xos bo'lgan alohida ahvolda. Undan tashqari albatta har xil mamlakatlar bor. Buni aytish mumkin. Bu faqatgina bitta mamlakat emas. Albatta rivojlangan mamlakatlar: Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada, Yevropa. Undan tashqari albatta bu Osiyoda Yaponiya bilan Janubiy Koreya yoki Tayvan singari mamlakatlar. Albatta yaqin sharqda ham mamlakatlarni topsa bo'ladi. Masalan, o'zimizga qarindosh bo'lgan Turkiyani ham olsak bo'ladi. To'g'ri, siyosiy modeli masalan Turkiyani hozir u ham siyosiy inqirozda, lekin agar inobatga oladigan bo'lsak, o'sha Turkiya davlatlari bilan muloqotlarni yaxshilash kerak. Rossiya bilan hamkorlik, Rossiya bilan yaqinlashish O'zbekistonning mustaqilligiga daxl qilishi mumkin degan fikrlarda qanchalik jon bor? Bitta fakt keltiraman. Har doim ko'pgina mamlakatlar O'zbekistonni haqida O'zbekistonga bag'ishlangan bir qanaqadir chiqish bo'lganda, bayonot bo'lganda, masalan, mustaqillik kunlari O'zbekistonni tabriklaganda har xil mamlakatlar, Amerika Qo'shma Shtatlaridan boshlab Turkiyagacha, Turkiyadan boshlab Yevropa mamlakatlariga O'zbekistonni chegarasini daxlsizligi, mustaqilligini kafolatlash, hurmat qilish haqida aytadi. Biror bir marta Rossiya, hattoki yuzaki tilini uchida rasman buni aytmagan. Aytishi mumkin edi, masalan, ko'pincha Rossiyani tili bilan dili boshqa bo'ladi, jevo bo'lmasa tilda aytsa bo'ladi, hatto tilda aytgisi yo'q. Shundan xulosa qilsangiz bo'ladi.